Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan programma haqida gaplashamiz. Buning uchun bizga Play Market dasturi kerak bo'ladi. Xo'p, agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, bitta like tugmasini bosib qo'yishingizni so'raymiz. Xo'p, Play Market dasturiga kiramiz. Mana kirganimizda ushtarka ochiladi hammada. Endi bu yerga yozamiz. Xo'p, bizga kerak bo'ladigan приложение bu Arenum. Bugun kerak bo'ladigan programmamiz. Mana menda bu skachat qilingan, ya'ni ustanovka qilib bo'lganman. Открытты bosaman. Xo'p, mana открытты bosdik. Xo'p, shu tariqa ochiladi. Sizlarda birinchi kirganingizda, xo'p, to'rt xil usul bilan registratsiya qilish mumkinligini ko'rsatadi. Men Google account yordamida kirganman, yoki Facebook, VKontakte bilan ham kirsa bo'ladi. Men Google bilan kirdim. Undan keyin sizlarda qaysi o'yinni o'ynaysizlar? Masalan, bu yerda to'rtta o'yin bor. Xo'p, PUBG mi, Free Fire mi, Call of Duty mi, shuni tanla deydi. Xo'p, men PUBG ni tanladim. Shu tariqa ochiladi mana oyna. Ko'rib turgan bo'lsangiz, mana burchakda sariq, ko'k va qizil kuponlar bor. Shularni yig'amiz. Kirganingizda mana 10 ta sariq kupon beradi hammaga. Xo'p, igratni bosamiz. Shu tariqa ochiladi. Xo'p, bizda sariq, ko'k, qizil rangdagi kuponlar nima uchun kerak? Shularni butun birma-bir aytib o'taman. Sariq kuponni mana Liga degan joydan yig'ishimiz mumkin. Mana 100 ta sariq kupon yig'saylar, bitta qizil kupon sotib olishingiz mumkin 100 ta sariq kupon evaziga. Mana shu oynani qaraydigan bo'lsak, mana burchagida sandiqcha bor, shuni bosadigan bo'lsak, mana oyna ochiladi. Bu yerda ko'k kuponni sotib olishingiz ham mumkin, lekin buni maslahat bermayman. Mana sariq kuponni 100 ta yig'saylar, bitta qizil kupon 200 taga 2 ta, 300 taga 3 ta beradi. Tushunarli? Xo'p, endi igratga kiramiz mana. Ko'k kuponlilar bo'lsa agar, mana bu turnirda qatnashishingiz mumkin. Bu yerda birinchi o'ringa bitta qizil kupon bilan 100 ta sariq kupon beradi. Xo'p, igrokilarni ham ko'rish mumkin mana. Altinbek, masalan, Yusupov, Azimov, juda ko'p o'yinchilar bundan ilovadan, programmadan foydalanishadi. Xo'p, qizil kupon nima uchun kerak? Eng asosiysi bu yerda qizil kupon. Ya'ni mana qizil kuponni agar qizil kuponlar bo'ladigan bo'lsa, mana turnirlar vaqtigacha ham ko'rsatib qo'yadi. Masalan, bu 16-yanvar 23:00 da deyapti. Kiramiz. Bu turnirda qatnashish uchun sizlarda kamida 2 ta qizil kupon bo'lishi kerak ekan. 2 ta qizil kupon evaziga mana shu turnirda qatnashishingiz mumkin. Endi bu yerda sovrini nima? Birinchi o'ringa 745 rubl beradi, ikkinchi o'ringa 520 rubl, uchinchi o'ringa 295 rubl, 4-chi, 5-chi o'rinlarga mana shu tariqa kamayib ketaveradi. Xo'p, shu tariqa rubl, ya'ni pulni ishlashingiz mumkin. Buni pulni qanday PUBG yoki Free Fire, Call of Duty'ga tashlaymiz degan savol tug'iladi. Agar shu videomiz 500 ta like yig'adigan bo'lsa, PUBG'ga yoki Free Fire'ga ID raqam orqali qanday pulni tashlash mumkinligini ham ko'rsatib o'taman. Xo'p, endi mana ko'ramiz. Bu tarafda mana 379 rublga 300 USD tashlashingiz mumkin PUBG'ga. Yoki bo'lmasam 749 rublga mana 600 USD tashlashingiz mumkin. Free Firechilar bo'ladigan bo'lsa mana 330 rublga 520 almas yoki 661 rublga 1060 almas. Shunaqa mana Call of Duty diki ham bor, mana Brawl Stars diki ham bor ekan. Bu o'yinni men o'zim o'ynamaganman, bilmayman. Videosini ko'rsatdim. Xo'p, endi bundan tashqari mana asosiy oynasida aytyapti: "Priglasi druga i poluchi dva kupona" deyapti, sinih kuponov. Xo'p, do'stingizni shu приложениеga chaqiradigan bo'lsangiz, ya'ni o'zingizda promokodingiz bilan 2 ta ko'k kupon beradi. Mana ko'rishlar mumkin. Bu yerda bundan tashqari may zadaniy, may turniri, shunaqalar ham bor. Mana unga kirib, masalan, zadaniyalar bajarsanglar bo'ladi. Mana zadaniyalar ko'rsatib qo'ygan. Yana shuni eslatib o'taman, bu yerda o'yin tartibi solo tarkibda bo'ladi, ya'ni bittalik. Xo'p, bittalik bo'lgandan keyin sovringa pul bo'lgandan keyin bilasizlar, ko'pchilik krisalik qiladi. Krisa bo'lganda ham mega ultra krisalar ishtirok etadi. Shuni ham eslatib o'taman, bunga tayyor bo'linglar. Hammaga omad. Bundan tashqari burchakda PUBG Mobile emblemasi turibdi, shuni bosib mana o'yinni o'zgartirishingiz ham mumkin mana. Joyda. Tushunarli? Mana PUBG Mobile tanlab qo'yaman. Turnirigacha ko'rsatib turadi mana. Call of Duty da 40 ta, PUBG da 41 ta turnir, Free Fire da 54 ta turnir shu tariqa. Bundan tashqari topgan pulingizni o'yinga emas, o'zingiz uchun yechib olmoqchi bo'lsangiz, buni ham iloji bor ekan. Faqat
Buning uchun bizga Visa karta kerak bo'lar ekan. Mana Arenum prilojeniyasini programmasini ofitsial sayti bilan SMS da yozib ko'rdik. Ular aytishi bo'yicha faqat Visa karta bilan iloji bor ekan bu narsani, boshqa kartalar bilan yechib bo'lmaydi. Faqat o'yinlarga tashlashimiz mumkin ekan bu yerdagi pulni.